Assalomu alaykum, do'stlar. Mana, xudo xolasa, Abror akamiz o'zi kelgan Moskva shahardan. Kimda kim O'zbekistonga ketmoqchi bo'lgan aka ukalarimiz bo'lsa, mana, bemalol ekranda nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Прицеп lari ham bor, yuklarni ham qo'rqmasdan olaverasizlar, aka ukalar. Bemalol shu ekranda nomerlarga telefon qilsanglar, mana, Captivamiz чисто O'zbekiston nomerida, aka ukalar. Mana, akalarimiz ketyapti. Hormanglar, akalar, assalomu alaykum. Qayerga ketyapsizlar, akalar? Farg'onaga прямой ketilyapti, aka ukalar. Mana, kimda kim ketmoqchi bo'lsa, aka ukalar, bemalol shu ekranda nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Bunaqa mashinalardan ko'p, aka ukalar, Moskvadan Toshkentga, xullas, O'zbekistonda 12 ta viloyatiga taksi xizmatlari. Kuni Moskva shaharidan odam olishni boshladik, aka ukalar. Mana, Nodir akamiz o'zi прямой kelgan. Farg'onaga kimda kim ketmoqchi bo'lsa, комфортный, o'ta go'zal holda Orlando mashinamiz, mana. Чёткий, hamma yo'g'i. Shopir akamiz, mana, hozir shopir akamiz bilan ham suhbat qilamiz. Aziz yurtdoshlar, mana bu Orlandoni shopiri, aka ukalar, Nodir aka ismi. Nodir aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi, aka? Прямой Farg'onagacha nechi puldan olib ketyapsiz, aka? Moskvadan uylarigacha 7000 rubl. 7000 rubldan, mana, olib ketyapti. Dokumenti yo'qlar ham olib ketsangiz bo'laveradi. Yo'qda ham eplab olib ketamiz kelishtirib. Yuk qancha har bitta odamga, aka? 20-25 kilogacha o'rtasi. Har Lekin to'lashadi. 30, 40 shunaqa ekanda, aka. Ha, endi Yukiga qarab. kelishtiramiz. Yo габарит bo'lmasa olinadi, габарит qilib yuborsa unga. Hozir nechta odam kerak, aka, sizga? 6 ta odam. 6 ta odam olinyapti, mana. Xudo xolasa, aziz yurtdoshlar, kimda kim ketmoqchi bo'lsa, mana, Moskva shahardamiz. Прямой Moskvadamiz. 3 ta mashina, mana, aka ukalar. Bu yoqda Gentralarimiz, mana. Bu Gentralarimiz ham ketyapti. Xudo xolasa, bu Nodir akamizni mashinasi. Ha, bu yoqda akalarimiz ketyapti. Xudo xolasa. Olmanglar, akalar, assalomu alaykum. Qayerga ketyapsizlar, брат? Namangandanmisizlar, akalar? Mana shu Gentrada ketyapsizlarmi? Xudo xolasa, yaxshi yetib olinglar, akalar. Mana, Gentralar o'ta go'zal holatda, aka ukalar. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol shu ekrandagi nomerlarga telefon qilsanglar, kelishtirib olib ketiladi. Депорт запрет qilinmaydi, aziz yurtdoshlar. Bu Gentramiz ham, xudo xolasa, пустой. Bunga ham odam pochta kerak, aka ukalar. Ha, bu Orlando'miz ham чёткий. Ha, Nodir akamiz necha yildan beri qatnaydi? Mashinasi Orlando mashina, mana. Yuk, pochtalar bo'lsa ham bemalol telefon qilaverasizlar. Pochta, yuk, hamma yo'q oladi.